tezkor oq monitorlar deganda faqatgina ko'zimiz oldiga Dell Alienware seriyasi keladi. Go'yoki boshqa oq monitor yo'q ekan. Bugun o'sha Dell monitorlar yoniga qo'shsa bo'ladigan oq dizayndagi juda ham chiroyli monitorimizni video tahlilini ko'ramiz. Ya'ni bu bizda HKC brendidan XG272Q Max deb o'zini bir noodatiy chiroyli dizaynga ega bo'lgan monitor. Har doimgidek shu monitorimiz birinchi galda qadoq tarkibidan ochib olamiz, ikkinchi galda uni texnik jihatlari bilan yaqindan tanishib chiqsak, undan keyingisi o'yin uchun qanaqa fishkalari bor, o'z o'yin uchun nimasi bor degan savolga javob berishga harakat qilamiz va 4-galda rang ko'rsatish haqida ham gaplashamiz va yakunda ushbu monitorimiz dizayni va ushbu monitorimiz haqidagi yakuniy xulosani siz bilan o'rtoqlashamiz. Birinchi galda monitorimizni ochib olamiz. Birinchi yangi yoqqani xuddi qimmat monitorlar singari oddiy korobka emasda, korobkasining o'zi rangi oq, usti chiroyli dizayn qilingan. Nima deydi, xaltdan premium hidi kelyapti. Ko'rishimiz mumkinki, qadoq tarkibini o'zi kattada. Hop, bizdan chiqadigani mana kichkinagina o'sha yo'riqnomasi va hatto kalibrovkadan o'tgan ekan, zavod tarafdan bunaqa hujjatini ham qo'shib qo'yishibdi. Hop, nodatiysi menga yoqqani, hattoki kabelimiz ham mana DisplayPort kabeli bizda oq rangda. Tokka ulash uchun simlarimiz ikki qismga bo'lingan va bular ham oq rangda. Hop, bitta kichkinagina plastikchasi bor ekan. Bu menimcha shu orqa panelni yopib qo'yishga bo'lsa kerak, kabel ulagandan keyin taxminan shunaqa. Oyog'ini pastki qismimizda bumerangga o'xshaydi. O'sha noodatiy dizayndagi oyog'i xuddi bir robotga o'xshaydi. Qanaqadir robotda zapchasini ushlab turganga o'xshaydi. Ranglarini ham shunaqa robotga o'xshatgan. Oq emas, seriya emas, mana och seriya rangda. Mana bu kabel menejment uchun alohida joy va bu maxsus yozuv Super Gaming. Keyin shu yerda o'zida yig'ib ketaveramiz. Tez qo'lda xotir olsak bo'ladi. Sababi bizda o'sha premium monitorlar singari plug-in play texnologiyasi. Oyoq qismi tayyor. Demak, shu joyi o'zida monitorimizga oyoqni qo'yib olamiz. Mana bizning monitorimiz. Ko'rishingiz mumkin. Shunchaki dahshatli ko'rinishda. Orqa qismini ham ko'rsataman. Dahshati bo'yini qarab pasaytirsam qanaqasiga o'tirayotganga o'xshaydi. Ya'ni pasaytirsak biz tarafga qarab yaqinlashar ekan. Keling, hozir shu monitorimiz birinchi galda kompyuterga ulab, texnik jihatlari bilan yaqindan tanishib olamiz. Aytgancha mana bu qismi bizda boyagi plastik shotga qo'yiladi. Kabellarni ulaganimizdan keyin kabel menejment qilib qo'yish uchun. O'lchami bizda 27 hisoblanadi. Tasvir o'lchami esa bizda Quad HD, ya'ni 2560 ga 1440 va eng muhim fishkasi ushbu monitorimiz oddiy LED emas, mini LED texnologiyasi asosida ishlaydi. Nima farqi bor deydigan bo'lsak, oddiy LEDlardan ko'ra yana ham qora va oq ranglarni juda ham aniqlikda chiqarish mumkin va ko'rishimiz mumkin bo'lgani ranglari xuddi hayotiyga juda yaqin. Bitta misol keltiraman. Xonaga kirdingiz va nimadir qidiryapsiz. Uni topa olmayapsiz. Shuning uchun albatta xonaning chirog'ini yoqishingiz kerak. Lekin qo'lingizda fanar bo'ladigan bo'lsa, kerakli joyni yoqib, shu narsani topib olishingiz mumkin. Bunda xuddi shunaqa texnologiya, ya'ni LEDda bittada ko'proq joyni yoritish bo'lsa, bunda juda ham mayda ko'p svetodiodlar bo'lgani uchun yana ham aniqlikda ranglarni chiqarib olish mumkin. Misol uchun qop-qorong'ida qanaqadir odam yurib ketayotgan tasvir yoki mana shu qora fonda mana misol uchun obyektimiz turibdi, faqatgina shu joyi o'zini juda ham aniqlikda zo'r yoritish evaziga kontrastni maza qilib farqiga borasiz, ya'ni kontrastni juda ham aniqlikda ko'rasiz.
Shuning uchun ham bizda shu monitorimizda kontrast 200 mingga 1 nisbatda. Monitorimiz bizda IPS emas, Fast VA texnologiyasida ishlaydi. Xo'p, yarqisini ham ko'rishimiz mumkinki, haqiqatdan ancha yorqin, ya'ni 1000 kandela taqsim metr kvadratda. Monitorimizda ikkita HDMI 2.0 va bitta DisplayPort 1.4 bor. Shu orqali bemalol kompyuterimizga ulashimiz mumkin. Haqiqatan ko'radigan bo'lsak, ranglar juda ham yorqin va kontrastni juda ham zo'r ko'rinmoqda. Ya'ni o'yinlarni yoki kino ko'rmoqchi bo'lgan paytingizda yana ham aniqlikda ko'rmoqchi bo'lsangiz, mazza qilib sochni ushbu monitor sizga albatta to'g'ri keladi. Ana endi monitorimizni o'yin bo'yicha fishkalarni ko'radigan bo'lsak, albatta istalgan o'sha HTC monitorlari singari mana pastda knopka ekan, joystick emas ekan, mana shu pastki qismida joylashgan. Menyuni ochishimiz mumkin. Birinchi galda har doimgidek Xitoy tilida ochiladi. Eng pastiga tushib, o'tdan o'zimizga kerakli bo'lgan tilni tanlab olishimiz mumkin. 15 ga yaqin tillar mavjud. Biz rus tilini tanladik. Mana ko'radigan bo'lsak, FreeSync Premium qo'llab-quvvatlaydi. Undan tashqari o'sha pritsel chiqarib qo'yish funksiyasi bor, ya'ni kontur o'ynaganda yoki boshqa o'yinlar o'ynaganda mana ko'rishimiz mumkin. Har xil pritsellari bor, ekranda chiqib turadi har doim. Misol uchun birortasini ko'raylik. Mana bunaqasiga pritsel chiqib turadi yoki vaqtimizni nazorat qilish uchun yoki vaqtni nazorat qilish uchun biz bemalol taymer yoqib qo'yishimiz mumkin. Undan tashqari o'yin uchun yana maxsus rejimlari bor. Albatta, yarqis kontrastni nazorat qilishimiz mumkin. To'g'risi, men yoqqanimda 70 mi 80 turgan ekan, juda ham yorqin ekan. Shu 1000 kandeldaniki bilinyotdi. Yarqis kontrastni nazorat qilishimiz mumkin. Mana HDR aytgancha shu monitorimiz bemalol qo'llab-quvvatlaydi. Albatta, HDR 1000 bunda. Ranglarni har doimgidek sovuq issiq qilib olishimiz mumkin. Undan tashqari bir vaqt o'zida ikkita HDMI, o'sha DisplayPortga kompyuter, PlayStation, notebook ulab qaysi birini ishlatmoqchi bo'lsanglar, o'sha variantni tanlab olishinglar mumkin ishlatmayotgan paytda. Undan tashqari maxsus bizda boyga aytgandek o'yin uchun rejimlari bor. FPS, RPG, RCG, kino, ko'z uchun himoya. Xo'p, yana ko'rishimiz mumkin bo'lgani, mana shu tarafga o'tkazsak, yana bizda bor ko'z uchun himoya, mana DCI-P3, sRGB, Adobe RGB kabi funksiyalari ham mavjud. Albatta 2K 240 Hz o'ynash uchun ham ancha kuchli bo'lgan video karta kerak. Xuddi o'sha Dell monitorlar singari bunda ham 2K 240 Hz da mazza qilib o'ynasanglar bo'ladi. Qolaversa VIP xonadagi game klub uchun monitor qidirib yurgan bo'lsanglar, arzonroq variantga, sababi buni narxi bor $300. Buni sifatini beradigan monitorlar atrofini qarasa $650-700 da misol uchun Dell yoki boshqa brendlarniki bo'lishi mumkin. Faqatgina oq rangda Dell Alienware bor. Undan keyin ushbu monitor, ya'ni o'zini yorug'ligi, sifati bo'yicha haqiqatdan zo'r, ya'ni o'yin uchun juda ham mos monitor desam bo'ladi. Undan tashqari monitorimizda frame o'tklik 1 millisekundni tashkil qiladi. Ana endi rang borasida xususiyatlarni ko'rib chiqadigan bo'lsak, boy ko'rganimizdek qog'ozda sertifikatlari bor. sRGB ni 100% qo'llab-quvvatlaydi, Adobe RGB ni 99% qo'llab-quvvatlaydi. Undan tashqari DCI-P3 esa 95%. Ya'ni VA matritsa bo'lgani uchun kadrlar yana ham yorqinroq. Men mazza qilib shu montajga ham, o'yinga ham, boshqa ishlarga hammasiga tavsiya qilishim mumkin. Faqatgina o'sha professional ranglar uchun sal tavsiya qilmayman. Ya'ni juda ham yorqin bo'lgani uchun siz kadr yaxshi chiqyapti deyishingiz mumkin, lekin bunaqangi yorug'roq, pastroq bo'lgan monitorda ko'rsanglar, u joy yaxshi ko'rinmasligi mumkin. Ya'ni juda ham yorqin bo'lgani hisobiga. Shuning uchun professional ranglardan tashqari shu montaj uchun, boshqa grafik dizaynlar uchun haqiqatdan juda ham zo'r. Xuddi mini LED texnologiyasi nimaga o'xshatishim aytaymi? Xuddi OLED texnologiyaga o'xshaydi, faqat LED dan ko'ra sal ancha yuqori va OLED ga yaqinroq o'rtada. Ya'ni OLED da yoqtiruvchilar, lekin arzonroq monitor olmoqchi bo'lganlarga ham shu monitorimiz bemalol to'g'ri keladi. Orqa tarafiga ham e'tibor beringlar. Xo'p, dizaynni birinchi galda mana shu turgan holatda 30 gradus o'ngga yoki mana biz chapga burishimiz mumkin. Mana shu turgan joyda 13 sm gacha g'o'dasini ko'tarish mumkin. G'o'dasini tushirgan paytda eng qizig'i bizning oldimizga yaqinlashadi va qolgan monitorlardan farqli ravishda mana biz o'zimizga bukib olishimiz yana ham qulayroq. Tasavvur qiling, mana shunaqasidan o'tirib olib mazza qilib o'ynasanglar bo'ladi. Mana pastga qarash ham ancha gradus ko'proq.
Undan ham tashqari sal turib ko'rsataman. Nozik kabellarimiz bor. Bemalol 90 gradusga ham aylantirib, planshet rejimda ham shu monitorni bemalol ishlatsanglar bo'ladi. Mana shunaqasidan maza qilib 90 gradusga burib olib, planshet rejimda ham ishlatishinglar mumkin. To'g'risi men o'yladim, oq rang bo'lsa bu qanaqa bo'lar ekan? Oq bo'lsa tez kirib bo'lib ketmasmikan? Shunga o'xshash joyini o'ylaymiz-ku, baribir. Oq rang bo'lgandan keyin yo'q, aksincha oqqa juda ham yaqin, ya'ni juda ham ochiq seriya rang bo'lgani uchun juda ham bir noodatiy rang ekan. Boyga aytgandek, xuddi orqa qismida qarasa robot turganga o'xshaydi mana. O'zingizlar e'tibor beringlar, mana buni pastroq qilaman-da, o'zimga bundoq o'rnashtirib olaman. Ko'rdinglarmi? Bundan tashqari orqada o'zini chiroyli RGB podsvetkasi ham bor. Boyga aytgandek, o'sha VIP xoradagi game klubga qo'ysanglar ham klient ko'rib haqiqatdan zo'r monitor ekanda, bekorga bu VIP xona emas ekan deb o'radigan monitorda. To'g'risi menga dizayni ham juda ham yoqdi. Boshqa joylarda ko'rmagan bir noodatiy dizayniga ega monitor. Mana endi shu monitorimizni 5 ta jihat bo'yicha ko'rib chiqdik. Menimcha bu monitorimiz berayotgan bizga qulayliklar $300 uchun bu juda ham zo'r variant bo'ladi. Albatta buni G-Store do'konlari orqali xarid qilishinglar mumkin. 5 dan necha baho berasiz deydigan bo'lsanglar, men 5 dan 4.9 beraman. 0.1 o'sha professional rangdan tashqari qolgan hamma ishga bo'lgani uchun 5 dan 4.9 menimcha bu bunaqangi VA matritsali monitor uchun juda ham zo'r baho deb o'ylayman. Marhamat, o'yinlar, montaj, grafikalar sizlarni kutyapti, maza qilib bunaqa monitorlarni bor $300 ga xarid qilib ishlatishinglar mumkin. Professional montajyor bo'laman deganlar uchun maxsus taklif. Premiere Pro Zoru 2U2 8 ta modul, effektlardan tortib toki uni eksport qilishga qadar 130 bitta video va undan tashqari bepul After Effects kursi, 25 ta video, 27 ta proyekt, 15 mingdan ortiq audio va video materiallar, o'zbek tilidagi to'liq va mukammal video darslik. Montaj haqida yana ham jiddiy gaplashamiz.